assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar amaliy mashg'ulotimiz mavzusi biologiya darslarida mantiqi mantiqiy metodlardan foydalanish reja mantiqiy metodlarning tasnifi va turlari induktiv metodlar bilan ishlash deduktiv metodlar bilan ishlash taqqoslash va qiyoslash metodlarini qo'llash amaliy mashg'ulotning maqsadi biologiya fanini o'qitishning ok mantiqiy metodlari induktiv deduktiv tahliliy va qiyoslash metodlarini qo'llash ko'nikmalarini rivojlantirish bajarilishi lozim bo'lgan ishlar mantiqiy metodlarga oid o'quv topshiriqlarini tuzish induktiv va deduktiv metodlarni o'rganish tahlil va qiyoslash metodlarini o'rganish interfal metodlarga oid o'quv topshiriqlarini tuzish bajarilgan ishlar yuzasidan taqdimotlar tayyorlash o'qitishning faol metodlari metod so'zi umumiy ma'noda muayyan maqsadga erishish usulidir metod ikkita guruhga bo'linadi passiv metod va faol metod mantiqiy metodlar biologiyani o'qitishda foydalaniadigan faol metodlar guruhiga kiradi mantiqiy metodlar o'quv materialni mazmunining yo'nalishini belgilab o'quvchilarning bosh g'oyani ajratish o'rganilayotgan obyektni tahlil qilish qiyoslash umumlashtirish ko'nikmalarini aqliy faoliyat usullarini egallash abstraksiya tafakkurni rivojlantirish sabab oqibat bog'lanishlarni aniqlash imkonini yaratadi mantiqiy metodlari guruhiga quyidagilar kiradi induktiv metod deduktiv metod tahliliy metod qiyoslash metodi bosh g'oyani ajratish metodi va umumlashtirish metodi indukiv metod induktiv metodda o'quvchilarning e'tibori avval xususiy faktlarni o'rganishga jalb qilinadi so'ngraxususi xususiydan umumiy xulosalar chiqarishga yo'naltiriladi induktiv metodga quyidagini misol qilishimiz mumkin daraxt buta chala buta o'tlar bular xususiy faktlar va bundan kelib chiqadiki o'simlikning o'simliklarning hayotiy shakllari umumiy xulosa deduktiv metod deduktiv metodda o'quvchilar avval umumiy qonuniyatlarni o'rganadi so'ngra umumiydan xususiy xulosa chiqarishga o'rgatiladi hujayra organoidlari bu umumiy tushuncha va bundan xususiy tushunchalar quyidagilar kelib chiqadi endoplazmatik to'r golji majmuasi ribosoma metaxondriya va lizosoma tahliliy metod o'quvchilar tahlil metodi yordamida axborotni anglab idrok etadi o'rganilgan obyektlarning o'xshashlik va farqi tomonlarini aniqlaydi o'rganilgan obyektni tarkibiy qismlarga ajratib ular orasidagi boshlanishlar sabab oqibatlarni aniqlaydi tahliliy metod namatak o'simligi hayoti shakli buta bo'yi uchto'r metr poyasi ko'p tikanli sershox barglari murakkab patsimon besh to'qqiz yaproqchali iyun iyul oylarida gullaydi gullari yirik toji bargi och pushti gullari murakkab to'pgul kosacha va gul gultoji beshtadan gulda juda ko'p changchi va urug'chilar bor namatakning soxta mevasi to'q qizil rang o'zbekistonda namatakning o'n uch turi o'sadi namatakning madaniy atirgulning yovvoyi turi hisoblanadi qiyoslash metodi o'quvchilar qiyoslash metodi vositasida o'quv topshiriqlarida berilgan qiyosiy obyektlarni aniqlash obyektning asosiy belgilarini aniqlash taqqoslash o'xshashlik va farqlarni aniqlash qiyoslash natijalarini shartli belgilar bilan rasmiylashtirishga o'rganiladi qiyoslash bu yerda zog'ora baliq va ko'k kaptar taqqoslanadi yashash muhiti oziqlanishi tuzilishidagi o'xshash farqlari demak taqqoslanadi bosh g'oyani ajratish metodi bosh g'oyani ajratish metodi bu muhim ahamiyat kasb etib o'quv materialdagi asosiy g'oyani ajratish va saralash axborotni mantiqiy tugallangan fikri qismlarga ajratish asosiy g'oya va ikkinchi darajali faktlarni ajratish tayanch so'zlar va tushunchalarni ajratish asosiy fikr haqida xulosa chiqarishga zamin tayyorlaydi umumlashtiruvchi metod umumlashtirish metodi muammolarni hal etish jarayonida o'quv materiallaridagi tipik faktlarni aniqlash qiyoslash dastlabki xulosalar hodisalarni rivojlantirish dinamikasini tasavvur qilish umumlashtirish natijalar neticeler, natijalarini shartli belgilar yordamida rasmiylashtirish umumiy xulosa chiqarishga zamin tayyorlaydi mustahkamlash uchun topshiriqlar ushbu jadvalda induktiv metod um va deduktiv metodni taqqoslashingiz zarur bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat